Assalomu alaykum do'stlar, imro'zay Navorimada xush omaded. Va imro'z men dar nohiy Nasir Xisrav dehay Orzu, ya'ni Chorum savxozdayım. Ina deysizlar, ami xona ki chorxonaga plus davja chimega oshxona, amborxona, baniya hasta. Hamma dar treza mondagi cho'chik mondagi tok polni chiqardagi chimega montaj kardagi خونه فروشی نرخش 240,000 سوم با معامله خشرو داره. زمین 12 سوتق نمیشیبند در درونش این قم خیلی قواجنی هم نیست و просто گفتید این نویز داره متر با پر کردگی نرخش 240,000 سوم با معامله خشرو داره. درون و دوام ویدیو میبینید چهار خانه دو خونش پاتولوگ نازده شکاتورکان نازده استاده دوتا در نیسته فقط نمید دو خانه در خون ریمون کردگی فقط یک شپاکلوفکا یا کراسکا را میزنیم زندگی را پیش میبریم. دیگه اینا دروازه موندگی این خونه دام دروازه موندگی خونه هاشون کلونه اینا تماشا کنین حاضر درون هم میبینید. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi video roligimizga xush kelibsizlar. Mana ko'rib turibsizlar. Mana shu uy srochni sotiladi. Narxi videoni boshida aytib o'tganimizda 240,000 so'm yana muomalasi bor. Uyda bu nima sharoiti bor degan aka-ukalarimiz uchun shkaturka qilingan, tok o'rnatilib, cho'chiga qo'yilgan, derazalar qo'yilgan, deraza darvoza xullas qulf kalit qilingan, oshxona, banya, ichkarida kuxni o'zi 4 xona solingan. Mana shu turishda svetlar montaj qilingan, shunday lampochkani qo'yib, ko'chat qilib yashaydigan joy. Ichkarini ko'rib o'tamiz. Ichkarida sharoitlar qanday? Oldi navis qilingan. Xullas 12 sotiq yer. 12 sotiq yer. Mana shu shebin, qumi, mana bu yerda sho'r demasak agar, bu yerda aholi ko'p yashaydi. Mana bu yerda polni uy sho'r ketadi. Odam inson kelgan joyga hamisha obod bo'ladi. Chashma suvi bor. Yerning tagidan nima endi ko'rinmaydi. Yerning tagidan nima qo'yilgan? Shilan qo'yilgan chashma suvi bor. Vakoparat qo'yasiz. Uyingizga shunday svet kelganda chashma suvi chiqib turadi. Ana endi kelamiz. Hali ichkariga o'zim ham kirganim yo'q. Kirdini bir aylanib syomka qildim. Mana ichkariga endi kiramiz. Darvoza ochiq ekan. Mana darvozalarni ko'rib turibsizlar. Hammasi qoidaviy katta ochiladi. Mana bir tarafga, mana bunisi ikkinchi tomonga ochiladi. Shkaturkalar shunchalik ideal qilinganki, mana buni ichini qarangizlar. Steshka, patolog qarangizlar. Plyuntuzlari bilan urilgan. Katta xona ekan. Bu 3 ga 5 ming xullas shunday bu ko'rinishidan taxminan kirgandan chap qo'l tomonga uy bor ekan, bir xona o'ng to'g'ri durma-durum kiradigan yana bir xona bor ekan. Mana chap qo'lga kirgandan mana bu uy patolog urilgan ekan, tok montaj qilingan, faqat plyntuzi urilmagan ekan. Plyntuzni xullas shunisi urilmagan ekan. Bunisining mana darvozasi yo'q. Kirgandan yana durma-durum ikki xona uy. Bu taraf. Xullas bu steshka qilinmagan ekan, patolog urilmagan, darvozasi qo'yilmagan. Faqat tashqaridagi derazalar qo'yilgan. Ikkita bu taraf bu xonada ikkita, u xonada ikkita, 4 ta nima qo'yilgan? Deraza qo'yilgan. Podokoniklari ham ichida. Ana endi yana boshqa xonaga o'tamiz. Bu yerda o'zi aytganimizda 4 xona tamom tugadi. Bu endi mana bu ichkari ya bunisi kuxni bo'ladi. Ichkari kuxni bo'ladi. Xullas ana endi shunday chiqqanda chap qo'lga burilganda buni qarangizlar-da, bu yerda sharoitini. Mana. Ya bunisi kuxni bo'ladimi ekan yo? Letniy kuxni. Ha, letniy kuxni ekan bunisi. Letniy kuxni bunisi. Mana bunisi kladovxona, mana bunisi banya ekan. Banya. Ko'rib turibsizlar, shkaturka qilingan, faqat ichkari qilinmabdi. Bularning banyaning ichi ham to'ldirilmabdi, patologiya ham urilmagan va nima desak bo'ladi? Ichkari remont hali bo'lgan, lekin bu banya deb solingan. Xullas, mana kladovxona, o'tin soladigan, tandir o'choq qo'yadigan joy mana bu yer. Ana keyin bu yerning remont tugagandan keyin mana bunisi zimniy kuxni deysizmi, letniy kuxni deysizmi, buni xolasangiz g'allaxona qilishingiz ham mumkin, do'stlar. Ana endi narxini boshida aytib o'tdik, 240,000 so'mga mana shuncha 12 sotiq yerda, 12 sotiq yer. Mana chegarada yo'l mana ko'rib turibsizlar. Mana bu hamsiyaniki. Bu boshqa, bu yoqqa tegishli emas. Shu chegara bu taraf. Keyin mana bu taylida zabrgacha, keyin uyning orqasi chegara devor qilingan, ya'ni. Uni hozir yana videoda ko'rsatib o'tamiz. Uyning oldi navis.
Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda shibinka to'shalgan. Shibin zavodniki, ya'ni zavodniki. Bitta stechkada beran soya. Mana ko'rib turibsizlar, hali 0-0. Shunday kelasiz, o'zingiz ko'chat qilib, buni birinchi mas uyning egasi siz bo'lasiz. Uyning mana ko'rib turibsizlar, bu yerda shunda kelgandan keyin chegarani ko'rib turibsizlar. Chegarani yana aniqlab aytaylik, u tarafda aytdik, bu taraf Zebir dedik. Bu taraf mana shu, oxiri chegara mana shu. Bu yoq yana bir hamsiyaniki. Mana uydan mana 2 metr, mana shu yerdan mana 2 metr, mana shu yergacha. Bundan buyog'i mana shu uyning egasiga tegishli. Kelasizlar, mana shundan buyog'ini shunday adelna xarida furush qilib beradi egasi. Adresini boshida aytib o'tish kerak edi. Adresni aytishingizdan chiqsa, adres Nohay Nosir Xisrov 5-da, ya'ni bir Dehay bir orzu deyiladi. 4-savxoz posyolka desa ham, posyolka desa ko'plar bilan 4-savxoz. Orzu Dehay, orzu ber. Xullas shunday gaplar. Videomiz shu yerda stop qilamiz, to'xtatamiz. Benim telefon nomerlarini ekranga qo'yib o'tib ketganmiz. Telefon qilasizlar, mana shu uy sotiladi. Azizlar do'stlar, mana bu uyni ko'rib turibsizlar, ha. Bo'lsa, yana maktab so'ragan do'stlarimiz uchun mana bu yo'ldan chiqib, mana bu 50 metr chiqadi. Ko'p bo'lsa, 100 metr ham deylik. 100 metr. Shunday chapga burilib, nasib bo'lsa, mana shu yerda maktab bor. Mana shu tog'ning tagida mana shu bu yerda 6-maktab bor. 5-4, 6-maktab. Taxminan 1,5 kilometr. Bu yoq. Keyin agar yo'q, men zamonaviy maktabga o'qitaman degan do'stlarimiz uchun yangi qurilgan maktab bor. Mana shu yo'ldan shunday chiqasiz. Mana bu yer taxta magazin bor. Mana shu daraxtning oldi, mana shu eng katta daraxt, mana shu taxta magazin. Shu yerga shunday chiqsangiz, Glavniy 5-1 ga ketadigan yo'lda mana bu yoqda burisi sal uzoqroqda, lekin 26-maktab, zamonaviy qurilgan maktab bor. Maktab sharoiti mana shu Chashma bu yerdan 1,5 kilometr. Xullas, mana shunday sharoiti bilan uyda ko'rib turibsizlar. Unda ekranda ko'rib turgan raqamlar bor. Bemalol telefon qilasizlar. Mana shu uyning egasining nomeri WhatsApp ishlab turibdi. Do'stlar aziz, nomerlar ekranda misliga zang mezanin. Номери ки ами соҳиби хона харида фурӯш карда метавад, документош 100% дора. Занг мезанем, харида фурӯш карда метавад. Реклама uchun o'zimning shaxsiy telefon nomerim, kimda kim uy joylarini sotmoqchi bo'lsa, do'stlar 988 50 21 o'zimning telefon nomerim. Mana shunday reklamalar bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar. Murojaat uchun sotiladigan texnika, uy joy xizmat qilamiz. Sog' bo'lasizlar. Salomat.